Parkinskiy ko'cha bu yog'i. Korzinkani ro'parasi. Ko'rinmay turibdi korzinka. Parkinskiy ko'cha. Стройка to'xtatilgan. Hamma joyga borib keldik. Prezident apparati ham qolmadi, portalga ham yozdik. Bizani sudga berib, mana bu стройка ni boshlab qo'yishgan. Uylarimizni hali kelishgani ham yo'q. Sudga topshirib uylarni tortib olmoqchi. Ko'la yotishibdi. Участковый ga ham 100 martalab bordik, hokimiyatga ham bordik, hamma joyga bordik. Bormagan joyimiz qolmadi. Lekin ish to'xtayotgani yo'q. To'xtatib ketishganda опечатать qilib 3 oyga deb, 3 oy ham o'tgani yo'q. 10 kundan keyin yana ishni boshlashdi. 10 kun ham emas, bir haftada. Layk bosib tarqatib yuboringlar, iltimos.